Assalomu alaykum, erta tongdan yaxshi niyatlar bilan oila davrasida nonushta qilib MTV da Shirchoy dasturini tomosha qilayotgan aziz yurtdoshlar. Siz intiqlik bilan kutayotgan Shirchoy dasturi yana xonadoningiz mehmoni. Assalomu alaykum. Bugun biz Muxlisa bilan birgalikda Shirchoy dasturining yana shunday ajoyib studiyasida elimiz ardog'idagi ijodkorlar bilan suhbat qilib, sizlarga aloq kayfiyat ulashishga harakat qilamiz. Shuningdek, qiziqarli lavhalar va albatta, demakki, dil tortar taronalar sizning e'tiboringizga havola etiladi. Shunday ekan, bizdan uzoqlashmang. Hozir esa sportsevar muxlislarimiz uchun atalgan fitness daqiqa sahifasini boshlaymiz. Doimgidek ko'ramiz va o'zimiz ham birgalikda bajaramiz. Aziz MTV muxlislari, Shirchoy dasturimiz davom etadi va studiyamizga ilk mehmonlarimiz tashrif buyurishgan. O'zbekiston xalq artisti Gavhar Zokirova hamda rejissor Asqar Xolmo'minovlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalambor assalomu alaykum. Sizni xush ko'rdik studiyamizda. Gavhar opa, bilasizmi, bugun studiyamizda biz ko'rsatuvimizga aynan sizning ijodingizdan yaxshi xabardor bo'lgan va sizni muxlisingiz bo'lgan bir ijodkorni, rang tasvir ustasini taklif etganmiz. Musavvirimiz Hilol Nasriy. Bugun ko'rsatuvni oxiriga qadar siz uchun syurpriz tayyorlashga harakat qiladilar. Ko'ramiz, qay darajada uddasidan chiqadilar. Rahmat. Yoqimli bunaqa narsa. Rahmat. Demak, Hilol Nasriy, siz boshlashingiz mumkin. Biz esa Gavhar opa bilan hamda Asqar bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Albatta, Asqarjon, mana siz teatrdagi yosh rejissyorlardansiz, lekin yosh bo'lishingizga qaramay juda ko'plab muvaffaqiyatlarni qo'liga kiritib kelayotgan ijodkorlardansiz desak aslo xato qilmagan bo'lamiz. To'g'rimi, Gavhar opa? Juda ham to'g'ri. Bilasizmi, avvalambor mana shu Asqarjonni oldida gapirish bir g'alati-ku, lekin men aytishim bo'ladi, ona tarzida, yosh ulug' katta odam tarzida onalar maqtamaydi bolalarni, lekin o'rni kelsa maqtashga ham loyiq. Albatta. Mana shu diplom, masalan, bu Belarusiyaga tong otgan tarafda spektaklni sahnalashtirgan. Juda ham yaxshi ko'raman men shu spektaklni. Mendan qaysi teatr, qaysi spektaklga kelaylik deysa, men birinchi shu tong otgan tarafda deyman. Mirzo Ulug'bek, Alisher Navoiy o'z yo'liga, lekin juda ham yaxshi spektakl va Belarusiyada juda katta muvaffaqiyat bilan o'ynashgan. Agar xarob bu spektakl O'zbek Milliy Akademik Drama Teatridagi mana ilk spektaklim hisoblanadi. Professional aktyorlar bilan birinchi bo'lib mana shu sahnada Usmon Azim qalamiga ilk spektakl sizga shunaqa katta muvaffaqiyat keltirdimi? Va bu mana shu spektaklda bosh rolni ijro etgan Lola Eltoyeva eng yilning eng yaxshi aktrisasi nominatsiyasiga ham sazovor bo'ldi. Va hozirda ham teatrimizda repertuarda ketyapti. Bemalol borib tomosha qilish. Tomoshabinlarni mana shu spektaklga taklif qilamiz. Musiqalari, dekoratsiyalari, kiyimlari hammasi o'zgacha. Umuman o'zgacha. Men tomoshabin sifatida mana aytishim mumkin. Siz maqtang, bizni eshitib turing. Maqtang emas, rost gap gapiring. Ha, albatta, men bu spektaklni tomosha qilganman va boshqa dunyoga tushib qolgandek his qilganman. Asqar, haqiqatan ham Lola Eltoyeva rollarni juda ham maromiga yetkazib ijro etganlar. Yana bitta narsani aytish lozim deb bilaman. Ustozi zo'r buni. Kim ustozingiz haqida gapirasiz? Mana shu oliygohda 4 yil
dars bergan, mani o'z bolalardek qabul qilib, butun yo'l-yo'riq o'rgatgan, mana shu sohani menga butun sir asrorlarini o'rgatgan, mana shu insonni men hayotimda, hayot yo'limda uchratganimdan bag'oyat minnatdorman. U kishiga rahmat deyman. O'zbekiston san'at arbobi Olimjon Salimov mani ustozim bo'ladilar. Mana shu Asqarim nima uchun yaxshi ko'raman? Shunaqangi bilimga chanqoq, bilmagan narsani o'rganishni xohishini g'oyatda kuchli shu bo'ladi. Natijasi shu, ko'ryapsizmi? Agar qarab umuman olganda o'zi ona bilan bolani o'tkazib qo'ysa, ona faqat farzand haqida gapirar ekan. Gapiraman. Agar qarabimga o'tsam, yo'q. Biroz narsani davom etamiz. Ha, albatta, agar qarab haqida siz ham hali gapirasiz, ko'rsatuv davomida yetarlicha. Agar qarab sizni o'sha Zokirovlarni sulolasi vakili ekanligingiz ko'pchilikka ma'lum, lekin qiziq ma'lumotga ko'zimiz tushdi, bu ma'lumotdan xabardor bo'ldik. Abdulla Avloniyni nabirasi ekansiz. Shunaqa. Bilasizlarmi? Men o'zim maqtamay, bu maqtasin deydi. Shunaqa bir buyuk allomamiz, bu teatr san'atini asoschisi, shunaqa bir ulug' insonni izdoshlari, o'sha kishini qonlari mana g'oharpamni nimalarda tomirlarda jo'shirib oqyaptilar. Bu bejizga emas, lekin mana shu biz g'oharpam bilan ancha yillar davomida gaplashib yurib, mana shu kishini bir yozgan. Endi teatr o'sha kishidan boshlangan. Teatrchilik harakati, o'zbek o'sha teatr sahnasi, hammasini Yevropadan olib kiriladigan, sahnaga qo'yiladigan hamma harakatlar u kishini qo'llaridan, u kishini boshchiligida, u kishini jon kuyarligi bilan birga boshlangan. Biz shu kishini ruhlari bir shod bo'lish, bir u kishini bir qayta eslash ma'nosida o'tgan yili Qashqadaryo viloyatida u kishini qalamiga mansub advokatlik osonmi degan bir asarini sahnalashtirdik. Asqarjon sahnalashtirdi. Mana shu asarni juda ham tomoshabin juda yaxshi qabul qildi. Lekin biz premyeraga borganimizda Gavhar opam bilan premyerani o'zlari qabul qildilar, o'zlari o'tirib o'sha joyda va o'sha joyda sahnada bitta narsadan men faxr tuyg'usini his qildim, opa. Mana shu men juda o'zi maqtanishni yomon ko'raman deydi. Lekin bugun shu sahnada men aytish kerak o'zimni haqli deb bilaman deb o'sha joyda men shu inson avarasi bo'laman deb o'sha joyda aytganingizni o'zida o'sha kishini bir avarasi shu sahnada o'tirib u kishini yozgan asarini bugun oradan mana bir asr vaqt o'tgandan keyin tomosha qilayotganini hech kimning xayoliga ham kelmagan. O'sha joyda hamma u hayratdan nima bo'lishdi, lekin bu spektaklimiz qaysidir ma'noda o'sha kishini qilgan ishlarini, yuritgan g'oyalarini, fikrlarini bir iz nimasini, ruhlarini shod qilgan ma'noda bir qo'l urdik. Chirchoy dasturi ana shunday aloq kayfiyatda davom etadi va biz studiyamizga tashrif buyurgan yana bir mehmonimizga yuzlanamiz. Hilaloxon, jarayon qanday ketyapti? Assalomu alaykum. Jarayon yaxshi ketyapti. Aha. Ko'rsatuv oxirigacha ulguramiz nazarimda. Aha. Unday bo'lsa omad. Rahmat. Gavhar opa, keling, o'sha bir yoshlik davrlariga qaytamiz. Sizni ilk faoliyatingiz o'sha Parvoz spektakli bilan boshlangan bo'lsa, bu Parvoz tom ma'noda sizni ijodingizdagi Parvoz bo'ldi desak xato qilmagan bo'lamiz, to'g'rimi? Rahmat. Ish qilib qo'limdan kelgancha. Baxtim shundaki, men yaxshi ko'rgan kasbim bilan shug'ullanyapman bir umr. Asqar ham mana shu. Baxt o'zi oson formulasi, ko'p gapiraman shuni. Birinchi, o'zingizni yaxshi ko'rgan ishingiz bilan shug'ullanishingiz va o'zingizni olmaysiz, pallasini ikkinchisini topishingiz. Bo'ldi. Qolgan qiyinchiliklar, azoblar o'z yo'liga, lekin o'zingizni yaxshi ko'rgan ishing bilan shug'ullanish bu baxt-ku. Albatta. Bugungi kundagi mana shu parvoz qilmoqchi bo'lgan insonlarga yuzlanaylikda, harakat qilib, intilib, bir mashhurlik darajasiga yetguniga qadar juda ko'p mehnatlarini qilishadi-da. Lekin ana shu maqsad ko'zlangandan keyin muxlislar bilan o'rtaga devor qo'yishadi. Ya'ni ana shu muxlislardan qaysidir ma'noda bekinishga yoki qochishga harakat qilishadi. Bu qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Jamoat joylarida yo'lni qolishadi. Yo'q, o'zicha bu san'atkor bo'lish uchun yoki ijodkor bo'lish uchun mashhur bo'laman degan maqsadni qo'yishning o'zi noto'g'ri. Buning uchun lekin bugungi yoshlarimizda asosan shu ular asos, ular shuning uchun ishlaydi. Shu ertaga to'rtta otasi oyisi yur bolam, sen ovozi yo'q bo'lsa ham to'g'irlab berishadi, men senga bitta olib kiraman studiya, ashula yozasan, ertaga mashhur bo'lasan, uy qurasan, mashina olasan. San'atni mana shu darajaga tushirib qo'yishdi. San'at buning uchun emas. San'at har bir ijodkor insonlar, yozuvchi bo'lsinmi, qo'shiqchi bo'lsinmi, teatr aktyori, rejissyor
insonlarni qalbini poklashga yordam beradigan, insonlarni larzaga soladigan, insonlarni ozgina bo'lsam o'ylantiradigan narsa ijodkorlar shuning uchun ijod qiladi bir umr. Faqat shuning uchun o'sha teatrga kelgan har bir tomoshabin spektaklni tomosha qilgandan keyin miyasiga ozgina bo'lsa bir fikr kelib qolsa, mamnaqay bo'lar ekan u, shuni bilmas ekanman, yoki borib shu bugun borib onamdan xabar olib kelay, onam anchadan bir ko'rganim yo'q, yoki hech bo'lmasa turmush o'rtog'imga yaxshiroq gapiray, men yaxshi gapirsam u ham yaxshi gapiradi-yu degan xayol, masalan mana shunaqa narsa bilan jicha miyasida ozgina o'zgarish bo'lsa, ozgina bo'lsa ham chiqib ketsa, bu eng katta yutuq teatr uchun, lekin ijodkor uchun. Maqsad o'zi aslida kitob o'qigan inson, albatta kitob o'qigan inson. Men esimdan chiqib, yoshligimda kitob o'qib yig'lardim, voy meni bolam bunisi bo'lib qoladi bu deb. Shu mana shu joyda bir fikr, men yoshligimda sizni intervyularingizni ko'rganman ekranda, men juda ham kichkina edim, lekin o'sha bitta intervyuingizda aytib bergansiz, men turmushga chiqqanimda bir sandiq kiyim emas, bir sandiq kitob olib ketganman. Ha, hali ham kitob sevar ekanligingizni yaxshi bilamiz. Kitoblarga boshqacha mehr qo'ygansiz. Bu siz yashab bo'lmaydi. Odam miyasini xuddi mana mashq qilamiz-ku, yuradi-ku insonlar. Jismoniy harakat qilib, miya ham xuddi shunaqa ishlashi kerak. Nimaga deydi siz xotirangiz yaxshi ko'z tegmasin? Ko'p, chunki har kuni deyarli har kuni yangi narsa yodlashga harakat qilaman. Ko'p o'qish kerak, yodlash kerak, miya doim band bo'lish kerak, ishlash kerak. Ana shunda u o'zi uchun nimadir kashf qiladi va siz kimgadir nimadir bera olasiz. Faqat o'shandagina 20 yil ilgari aytgan narsangizni yana 20 yildan keyin gapirsiz. Voy, hali ham shu gapmi? Bilmaydimi odamlar? Doim yangi narsa aytishingiz kerak-ku. Siz ham o'sasiz-ku. Siz kimnidir o'rgatsangiz, siz ham o'rganasiz boshqa odamlar bilan. Lekin Gavhar opa, bilasizmi, internet saytlarida, ijtimoiy tarmoqda bir bahsga ko'zim tushdi. Ijodkorlar o'rtasidagi bir ijodkor yigit, o'sha yulduz bo'laman deganlardan, men sahnaga chiqib tarbiyalamayman, meni vazifam bu emas dedi. Gavhar opa, shu fikrga qo'shimcha fikr tarzida bir narsani aytaman. Ko'p insonlar hozir shunaqangi fikrdaki, o'zi aslida u tarbiyani san'atkor emas, balki ota-ona berish kerak degan fikrlarni ham bildirayotgan san'atkorlar. To'g'ri, aslida biz tarbiyalamaymiz tomoshabinni. Lekin siz jon kuydirib, biz beramiz, nimanidir o'sha olish kerak deyapsiz. Biz o'shani yuragini qalqitamiz, larzaga solamiz. Lekin mana shu uzr gapingizni bo'ldim. Lekin bitta narsa, aktyorlar rejissyorlar gapirganda jim o'tiradi. Inson biz mana shu ijodkorlar shu soha bilan shug'ullanar ekanmiz, albatta tomoshabinmi yoki u yerda ishtirokchimi, qatnashchimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar, ushbu san'atni bir kichkinagina nimasidan, lazzatidan bahra olish, uni estetik zavq qilib o'zida tuya olish, o'zida his bir ko'nglini bir burchagida o'tkaza olish, o'shani o'zi, o'sha tarbiyasi ham, o'shani o'zi maktabi ham, o'shani o'zi uni faqatgina olishga bog'liq. Xohlasa u o'sha narsadan o'tib ketishi mumkin, xohlasa shunaqa spektakllarda o'tirgan tomoshabinni ko'rganman. Men hozir ham ko'raman, o'tirib xalq artistlari yoki bir katta bir spektaklda jon kuydirib, yig'lab, yuragi siqilib, mazasi qochib, qanaqa sahna bu, boshqa tomoshabinlar ko'zlar ro'molcha olib, ko'zlarida yoshini artib, yig'lab o'tirgan joyida ensasi qotib yoki telefon o'ynab o'tirgan nimasini ko'rganmiz. Bu nimasi? Siqilibmi? Yana boshladimi? Yana yig'laydimi? Yana bir narsami deb o'tirganlar ko'rganmiz. U qanaqa siz qarashingizga bog'liq. Agar o'sha internet nimasidagi san'atkorimiz ham bilmadim. Uni o'sha fikr doirasiga bog'liq, aql kosasiga bog'liq. U qanaqadir qabul qilayotgan bo'lsa, hayratga tushdim va men umuman o'zi san'atkor demagan bo'lardim. U san'atkor emas, u havaskor. Hozir ko'p o'zlarini san'atkorman deb da'vo qiladi. Ular san'atkor emas, ular havaskorlar, oddiy havaskorlar. Gavhar opa, teatrda o'sha bundan bir necha yillar muqaddam siz va aynan turmush o'rtog'ingiz Jamshid Zokirov uchun atab yozilgan maxsus pyesa bo'lgan va siz unda ikkingiz rolni ijro etgansiz. Biz taqdir eshigini ikkalamiz o'ynaganmiz, Sharof Boshbekov asari. Undan keyin ikki kishilik Erginam orzusini o'ynaganmiz. Undan keyin Sevaman dedimmi, deyarli ikki kishi o'tdi, kichkina boshqa epizodlar o'ynashgan. 5-6 spektakl o'ynaganmiz Jamshid aka. Hatto rus teatrida ham deyarli ikki kishi, uch kishilik, yana bitta yosh qiz bor edi, uch kishilik pyesani o'ynaganmiz. Bu baxt edi-da. Demak, Shirchoy dasturi davom etadi va biz
teatr ijodkorlari bilan birgalikda ajoyib foydali nonushta tayyorlash niyatidamiz. To'rt kishi tayyorlaymizmi? Yo'q, bilasizmi, Gavhar opa, biz sizni mastavani juda ham bir o'zgacha uslubda tayyorlaydi, mastavani maromga yetkazadi deb eshitganmiz. Shuning uchun sizdan nimadir kutamiz endi, mastavami yo mastava? Farg'onali ertalab mastava qilishadi, Farg'onada. Zo'r mastava. Yo'q, foydali bo'lgandan keyin mana tvorog, yogurt yoki qatiq bilan oladushka qilaylik. Ha, yangi nonushta. Ha, mana shu, ha. Nima, tongi nonushta qilib bermoqchimiz. Endi bitta taklif. Men aytib tursam-da, sizlar pishirsanglar, a, yoshlar. Yaxshi. Maylimi? Faqat ancha davr oshxonaga bormaydigan bo'lib qolganman hozir. Faqat bizga bo'lmasa, Gavhar opa, shu ustoz sifatida bu nimani ham nonushtamizni ham tayyorlash sirlarini o'rgatasiz. Yo'llarni ko'rsatasiz. Bo'ldi, men aytib turaman. Yaxshi chiqadi degan umiddamiz. Birinchi bo'lib nimadan boshlaymiz? Birinchi bo'lib tuxum chaqing. Aha. Hayajonlanmang. Endi uyda ovqat pishirib turasizmi? Uyda ovqat pishiraman, Gavhar opa, lekin nimada bunaqa bunaqa nonushta qal tayyorlamagansiz? Birinchi marta qo'lim tegdi. Uyga borgandan keyin kelin poshaga qilib berasiz shu ovqatni. Gavhar opa ham o'rgatdilar deb, a? Xudo xolasa sizda eslab, mana shu shirchoyni eslab, xudo xolasa ko'p tayyorlab yuramiz buni. To'rtta, yana ikkita. Gavhar opa, biz esa suhbatimizni bevosita davom ettiramiz. Sizni xalqimiz yaxshi aktrisa sifatida juda ham yaxshi ko'radi, lekin siz yana bir faoliyatingiz bor va bu faoliyatingizga havas qilamiz biz desak xato qilmagan bo'lamiz. Boshlovchilik faoliyati, radioda o'zingizni tongi dasturlaringiz bor, tongi mehmon degan yana bir o'sha ko'rsatuvingiz bor, buni ham yaxshi bilamiz. Keling, bugun sizdan bir boshlovchi sifatida ham qanaqadir sir asrorlarni o'rganishga harakat qilsak. Bitta narsa bor, menimcha boshlovchi mehmon taklif qilganda eshitishni o'rganish kerak. Tayyor, masalan, tayyor savollar hech qachon tayyorlamayman. Bilasiz, tayyor savol bu siz ko'rmagan, siz bilmagan inson to'g'risida bo'ladi. Siz gaplashganingizdan keyin o'sha odam ochilgan sari sizni savolingiz tug'iladi va mana shu savolni sizni tinglayotgan tomoshabinlarda ham bo'ladi. Iye, men shuni so'ramoqchi edim. Vaqt bu kishi ham Gavhar opa ham so'radi degan narsa bo'ladi. Shuning uchun ko'proq tayyorlangan emas, mana shu suhbatdoshdan kelib chiqib savol tug'ilsa, uni bu tinglash kerak. E'tibor bersam, ruhiy dunyosini ochishga harakat qilar ekansiz. Harakat qilaman. Gavhar opa psixolog bo'lib ketganlar deb aytishdi. Gavhar opamda o'sha bitta yana bir tomonlari, har bitta o'sha chaqirilgan mehmonga yoki har bir insonga alohida o'ziga qarab muomala qiladilar, chunki har bitta insonda o'zini dunyosi bo'ladi, o'zini nima deydi, uni avrasi bo'ladi. O'shanga qarab muomala qiladilar. Bilmayman, nimagadir har bitta mehmonlarni men ko'rganimda yoki tinglaganimda radioda alohida bir boshqacha tarzda o'tgan. Unaq demanglar, hozir tomoshabin nima uchun? Faqat Gavhar opa maqtamadilar, yubileylar yo'q, yubileym yo'qmi? Gavhar opamni maqtasak arziydi. Gavhar opam bilan men shunaqa, Gavhar opa, sizga minnatdorchilik bildiraman. Mana shu akademik teatrda siz bilan biz bir nechta spektakllar ustida ishladik. Aynan mana shu hozirgi kunda yangi Fayziyev qalamiga mansub qo'sh arava komediyasi ustida ishlayapmiz. Tez kunda premyera qilinishi kutilayotgan spektakl. Asqar aka, ana shu spektakl haqida gaplashsak. Lekin bitta narsani men aytmasam bo'lmaydi, chunki u spektaklimizda Gavhar opam o'ynayotgan hozirgi rollar yo'q edi. Biz uni mana shu spektaklga kiritdik. Shunaqa epizod borda, lekin hammani nimasida tilida bitta nima haqida gapirilaveradi. Bir yo'lovchi kampir haqida gapirilaveradi, lekin u kishini o'sha obraz sahnaga chiqmaydi. Hech qachon. Lekin biz o'shani biz mana shu asar o'qilganda, jamoa bilan o'qilganda ham Gavhar opa o'sha asarni yaxshi tinglab, o'zi bir ishtiyoq bildirdi. Yana men o'zim ko'p o'ylab, ichida nima qilib yurganimizda ham Gavhar opa bilan suhbatlashib, mana shu bir rol kiritib, o'sha rolda o'ynatmoqchimiz, xudo xolasa sahnaga olib chiqmoqchimiz. Ularni Gavhar opa o'ynayaptilar. Demak, bu bosh rol emas, a? Yo'q, bosh rol emas, lekin bitta narsani aytib o'taman, har spektakl qahramoni lari har gal mana shu repetitsiya jarayonida siz bosh rolga aylanib ketyapsiz deyishadi. Gavhar opa bitta so'zlar yig'ib, ancha-muncha so'z qoldi hozircha, lekin so'zlari boshida kam edi. Mana shu rejissyorlarni zo'r tomoni shundaki, mana shu Asqar ham ijodkordi, u kishi bor materialni men ko'p gapiramiz. Abdulla Qahhor ham, Erkin Vohidov ham pyesani olib kelganda, mana shu pyesa jamoa bilan, rejissyor bilan, aktyorlar bilan
dunyoga kelgan, o'sha oltin devor ham, o'sha pyesa bunaqa emas edi. U teatrda yaratilgan pyesa va keyin 40 yillab, 50 yillab o'ynalgan asarlar o'sha. Un solasiz endi. Qo'xor opa, shu nazarim juda kam bo'layotganga o'xshayapti. Farok. Ozroq-ozroq shu mana shu nimalarni. Qorni ochdimi deymanlar? Ertalab endi xudo xolasa mana bu tongi nonushta bo'ladi bizga. Ha, kuch-quvvat bo'lsin deysiz-da. Ha, sal ko'proq bo'lsa hammamizga yetsin. Eng muhimi. Erkaklarni osh qozoni endi. Eng muhimi. Mana shu milliy teatrga kelganimda aytishardi, milliy teatrda o'zini maktabi bor, o'zini an'analari bor deyishardi. Mana shu narsaga hayron bo'lardim. Nima? Chunki teatr san'ati, teatr olami bitta narsa. Buni qanaqa maktabi bo'lar ekan yana o'zini an'analari desam, mana shu narsalarni endi mana shuncha yillar o'tgandan keyin tushunib yetgandek bo'layapman. Chunki qaysidir ma'noda shu ustoz-shogird an'anasi albatta bizning teatrimizda bu ancha yillardan beri davom etib kelayotgan narsa. Mana shu narsalarni har bir teatrimizdagi akademik aktyorlarimiz, xalq artistlarimiz, har bitta ijodkor menga qaysidir ma'noda jon kuydirib tushuntiradi. Qaysidir ma'noda shu yaxshi bo'lish uchun harakat qiladi yoki o'shani o'ziga bir qanaqadir bir yaqin qilib aytayotganini yoki yaqin bir his qilib turganini tushunib turasan. Gavhar opa, men bir joyda o'qigandim shunday bir iborani, shunday jumlani. Tilning ham qarg'ishi bor degan. Va bu meni beixtiyor o'ylantirib qo'ydi. Bu bugun biz boshlovchilarga tegishli bo'lgan gap nazarimda. Albatta. Abdulla Qahhor bitta so'zini yaqinda o'qidim. Nega biz yo'l qoidasini buzganimizda bizga jarima solishadi-yu, nega til buzgan odamlarga jarima solinmaydi deb yozgan ekanlar. Abdulla Qahhor o'sha paytda ham. Ya'ni bizni tilimiz shunchalik boy, shunaqangi chiroyliki, uni buzishga haqqimiz yo'q. Bu bir go'zal, rohatlanadigan til. Bunaqa til kamdan-kam bu dunyoda. Mana hozir aytaychi deylik, osmon degan so'zni nechta sinonimi bor? Qani aytinglar-chi, kim biladi? Marhamat. Osmon, samo. Xo'p, samo, osmon, ko'k, falak, falak. Yana to'rtta bo'ldimi? Sana to'rtta bo'ldi. To'rtta bo'ldi yana. Fazo. Fazo, gardish, gardun. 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 Mana 7ta bo'ldi. Biz shularni eshitib hayron qolardik. Shukr ekalani. O'sha Sora opam, o'sha Zamira, Zaynab Sadriyevalar, kelinlar qo'zg'olonida. Qaynonani o'ynaydigan ayol shunaqangi sof, chiroyli o'zbek tilida gapirardilar. Bilasizmi? Zo'r zamonda yashayapmiz. Yoshlarga imkoniyat yaratyapmiz. Ana o'zingizlar pishiringlarchi qanaqa bo'lar ekan. Hozir Asqarjonni tabriklasanglar bo'ladi azizlarim. Xo'sh, nima bilan bo'ldim? O'zingiz ayting, Asqarjon. O'zingiz ayting. Qani Go'xor opa ayting, qanaqa yangilik bor? Albatta, buni aytsak arziydi. Arziydi. Mayli, maqtanishga yuysak ham, yoki kamtarlikka yuysak ham, nima bo'lgan taqdirda ham aytishga arziydi. Birinchi marta xamir tayyorladim deb, men faqat. Birinchi marta xamir emas. Birinchi marta, to'g'ri. Mana shu yangi yilga menga qo'sha mo'jiza deysizmi? Mana shunaqa nimamizda prezidentimizga sovg'asi. Albatta, albatta, mana shu O'zbekiston yoshlar ittifoqi tomonidan yangi uy joy berildi menga. Muborakbod etamiz. Yangi yilni yangi uyda kutib oldik oilamiz bilan. Albatta bundan oilamiz hammamiz juda xursandmiz. Chunki mana shu hozir yoshlarga bo'lgan e'tibor, yoshlarga ko'rsatilayotgan munosabat, albatta bularni yoshlar menimcha tushunib, o'zlari his qilib turibdi degan umiddamiz hammamiz. Chunki albatta bunga yarasha javob ham bo'ladi yoshlardan. Biz ham chunki hali ijod qilishimiz kerak ancha-buncha. Bu mana shu mamlakatimizning oldidagi yoki mana shu bizning jamiyatimizga yoshlarga berilayotgan imkoniyatini oldidagi qarzimizni albatta uzamiz. Mana qo'shnilarim o'zimga o'xshagan hammasi yosh, yosh oila, hammasida bittadan, ikkitadan farzandlari bor, lekin har biri o'sha xalqi uchun nimadir qilgan. Turmush o'rtog'i ham o'zi ham mana shu jamiyatimizda yana bir ajoyib yutuqlarga, nimalarga, mukofotlarga, bir katta bir yo'llarga bosib o'tgan, erishgan yoshlar hisoblanadi hammasi. Bizni ishtiyoq bilan tayyorlayotgan foydali nonushtamiz deyarli tayyor bo'ldi, to'g'rimi gapxar opa? Endi esa ustiga asal surildi. Asal surildi. Bezak ishlari qopdi. Bezak ishlarini men nihoyasiga yetkazib qo'ysam, agar qarshilik qilmasanglar. Rejissyorda gavhar opa, bir fantaziyalar qilgisi keladi. 5 bo'lakka bo'lamiz. Ana, yashavaring. 5 bo'lak somoqchimidik? Ana. Juda ham chiroyli. Endi bu nimamiz tayyor bo'ldi, gavhar opa? Tayyor bo'ldi.
Mana faqatgina tatib ko'rish qoldi. Eng avvalo buni bir bo'lagini biz mehmonimizga, ya'ni ijodkor do'stimizga Asqar javob qilamiz. Rahmat. Tatib ko'rishingiz uchun. Rahmat. Boshladik. Va undan so'ng biz. Nasho, nima deysiz ustoz? Yishda boshqa hech narsaga yaramaydi. Marhamat Asqar. Buni tatib ko'ramiz. Suhbatimizni mana shu joyda yakunlashimiz kerak. Ming afsuski, juda ham bir qizg'in ketayotgandi, dilkash bir davra edi. Lekin biz aynan shu joyda suhbatimizga yakun yasab, kutilgan daqiqalarga yetib kelganimizni ham e'lon qilishimiz kerak. Aynan siz uchun tayyorlangan sovg'a syurprizni. Marhamat, sizni taklif qilamiz. Oldingizdan o'tsam ham. Xo'p, qani marhamat. Rahmat. Suratni berishdan oldin bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Eng avvalo sizdek buyuk san'atkor bilan, ijodkor bilan mana shu tek ko'rsatuvda ishtirok etganimdan xursandman. Muxlisman. Nima kompozitsiya qilib sizga sovg'a qilishni rosa ham o'ylandim. Kuz fasli yoqadi sizga, kitoblar mutolaa qilishni yaxshi yoqtirasiz. Gullar yoqadi, jamiki go'zal narsalar yoqadi. Lekin men hozir sizga bermoqchi bo'lgan kompozitsiyam hammasidan da a'lo bo'lsa ajabmas. Qani? Ko'ramiz. Voy! Ofarin. Hayratda qoldirdingiz, Hilola. Nima deysiz, Gavhar opa? Rahmat. Adashmasam kutmagandingiz, Gavhar opa, to'g'rimi? Yo'q. Gavhar opa, men mana shu Jamshid akamlarga bir ozgina ta'rif berib o'taman. Bugungi mana sizni ijodingizdan, bugun erishgan unvonlaringizdan, albatta mana xalq artisti unvonini oldingiz. Albatta ruhlari shod bo'lsin. Ustoz san'atkorimiz albatta ular mana sizga kulib turgan rasmlarini chizib beribdilar. Gavhar opa. Nima deymiz endi? Albatta Gavhar opa. Ilohim joylari jannatda bo'lsin. Ruhlari shod bo'lsin. Unaqa narsadan keyin menimcha Sardor so'zlar ortiqcha. Qarang, ko'zlariga yosh qalqitdilar. Hilolaxon, tabriklasak bo'ladi sizni ham. Rahmat. Bunaqa bir sovg'a bilan insonning ko'ngliga yo'l topish oson emas, albatta, lekin yo'l topishni juda ham bir yaxshi yo'lini tanlab. Gavhar opa, sovg'ani qabul qilib olasiz. Bu sizga esdalik uchun taqdim etiladi Shirchoy dasturidan. Rahmat. Yurtdoshlarimizga, muxlislaringizga atalgan chiroyli niyatlaringizni taqdim etishingiz mumkin. Erkin aka, bitta kichkina she'r bor, o'qib beraman. Butlikka ne yetsin, kamlikdan ko'ra. Inson butun bo'lib yurgani yaxshi. Lekin yaratgandan bir baxtni so'ra. Nimaydir yetmasdan turgani yaxshi. Shukrona dilinga oshno bo'lsin-u, armonim yo'q desang xato bo'ladi. Dunyoning eng ko'hna falsafasi bu. Orzu o'lsa, hayot ado bo'ladi. Orzu qilishdan charchamang. Orzu qiling va albatta niyatingizga yetasiz. Katta rahmat. Rahmat. Demak, orzularimiz hamisha ro'yobga chiqaversin deymiz. Gavhar opa, tashrif uchun, chiroyli mazmunli suhbat uchun sizga rahmat. Sovg'a uchun esa Hilolxon, sizga sizlarga ham rahmat. Rahmat. Biz esa ana shunday aloq kayfiyatda Shirchoy dasturini davom ettiramiz. Shirchoy dasturi ana shunday aloq kayfiyatda davom etadi va studiyamizga navbatdagi mehmonimiz tashrif buyurganlar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sportchi, O'zbekiston iftixori faxriy unvon sohibi, og'ir atletika bo'yicha 2 karra jahon chempioni hamda Rio Olimpiadasida oltin medal sovrindori Ruslan Nuriddinov. Assalomu alaykum. Ruslan, xush ko'rdik. Ertalabdan kayfiyatlar a'lo darajada. Menimcha ko'rinishingiz buni aytib turibdi. Choydan ichib mazza qilib suhbatlashamiz. Ruslan aka, nima deb o'ylaysiz? Men ham 237 kg toshni ko'tarishim mumkinmi? Mumkin. Ana qachon? Bilasizmi, uxlayotganda har 90 minutda tush kiradi deydi. Ha. O'sha vaqtda. Ha, oqshomda. To'g'rimi? Nega harakat qilsam ko'tarsam bo'lmaydimi, Ruslan aka? Sal kech qoldingiz. Kech qoldim. Ozginagina kech. Nega? Masalan, necha yoshdan boshlash kerak? Endi necha yoshdasiz hozir? Hozir 28. Oho, ancha kech qolibsiz. Ancha kech qolmadim. Sal emas. Kamida 10 yil kech qoldimmi? Kamida 12-15 yil kech qolibsiz. Voy. Yo, mayli 18 da ham boshlasa bo'lsa kerak, unaqa boshlaganlarni eshitmaganman har qalay, lekin oratetika 13 yoshdan keyin tavsiya qilinadi. 15 yoshdan keyin. O'zingiz necha yoshda boshlagansiz? Men 8 yoshda boshlaganman, lekin o'yin sifatida boshlanganman sport karyeram. Shunaqa bir
birinchi murabbiyim shunaqa bir juda yoshlar uchun opitni trener bo'lganlar. Bizani mana aynan shtangaga taxminan 2 yilcha umuman yaqinlashtirmagan. O'yin, kulgu, chopib, azgina sakrab, voleybol o'ynab, amnaqa o'yincha qilib, azgina tayyorlaganlar oldin, ha? Bir bizda shtangaga o'xshagan tayoqcha bo'lardi. Kichkina bolalar uchun o'sha tayoqcha bilan faqat texnikani o'rgatardilar, lekin katta shtangaga yaqin yo'latmasdi. Endi 8 yosh bolaga qo'liga shtanga berib qo'yish noto'g'ri ish. Ruslan, sportda demakki o'sha jismoniy harakat, kuch-quvvat birinchi o'rinda turishini yaxshi bilamiz. Shu o'rinda bir savol tug'iladi. Sportchini ruhiy tayyorgarligi u qanday bo'lish kerak? To'g'risini aytsam, bizda bir maqolga o'xshagan bir narsa bor. Agar sportchi ruhan tayyor bo'lmasa, bu 90%lik mag'lubiyat. Demakki, jismoniy holatdan ko'ra ruhiy holat kuchliroq va tayyorroq bo'lishi kerak. Xo'p, ruhiy holatni tayyorligi nimalarda ko'rinadi? Endi har xil vaziyat. Masalan, sportchi o'zini jilovlab bilishidan. Ko'pincha, masalan, pomosga chiqadimi, ringga chiqadimi, jahlini chiqarishga harakat qiladi. Jahl kelganda, masalan, adrenalin kelib ketgandan keyin kuch kelib ketadi. O'sha jahldan keyin adrenalin albatta ko'payadi va o'shanda kuch kelib ketadi, lekin aql degan umuman yo'qoladi. To'g'risi gap, aql degan umuman yo'qoladi. O'shanda aynan shu ruhiyat tayyorgarligi katta bir rol o'ynaydi. Siz o'sha jahlni bir maromda, bir tekkizda jilovlab bilish kerak. Ushlab bilish kerak. Agar o'shani jilovlab bilmasangiz, xuddi bir otilib ketgandek tez otilib sochilib ketasiz. Adrenalin kuchayib ketadi. Adrenalin kuchayib ketadi, lekin aql o'chib qolib, nima qilganingizni bilmay qo'yasiz va ko'pincha yutqizib ham qo'yasiz. Aynan shu omillar borki, ruhan tayyorgarlik jismoniy tayyorgarlikdan ustunroq. Ustunroq. Ruslan aka, sportiy yo'nalishlari ko'p. To'g'rimi? Lekin sizga bir tashqi ko'rinishingizdan ne ko'rib baho bersa, siz sportni boshqa turlarida ham bemalol shug'ullanish imkoniyatiga ega insonsiz. Masalan, deylik boks bilan yoki kurash bilan nima uchun siz aynan shu yo'nalishni tanlagansiz? To'g'risini aytsam, kichkinaligimda ikkita akam bor, ikkalasi ham og'ir atletikachi. Men hali maktabga ham bormaganman o'sha paytda. Ular og'ir atletika sport turi bilan shug'ullangan. Endi ota-onam ishlaydi bu payt hali. Uyda hech kim yo'q. Ikkalasi ham sport zaliga ketadi. Men bitta o'zim qoldirishmaydi. Men ham yolchib ketardim. Birga olib o'ynab o'tirardim zalda. To'g'risi, kichkina bola uchun uni katta akasi qilayotgan ish bu bir nafaqat qiziq. O'ylang, siz katta aka, siz taxminan bir 5-6 yoshda siz taqlid qilishni boshlaysiz, beixtiyor. Beixtiyor taqlid va shu narsani sevib qolasiz. Noiloj. Men ko'pincha aytaman, ilojim yo'q edi. Boshqa yo'lni tanlamasdim. Ilojim yo'q edi, shu bitni sevib qolganman. Lekin sevib qolganingizga rahmat, chunki bu sevib qolganingizning ortidan O'zbekistondan bir chempion yetishib chiqdi, to'g'rimi? Rio Olimpiadasida yurtimizga 6 medal olib kelindi va bu narsa sizga o'z o'rnida mashhurlik ham keltirdi. Kutganmidingiz? Olimpiadadan oldin 2 ta jahon chempionatini yutganman. Deylikki, London Olimpiadasiga ham borib kelganman. Londonda 4-chi o'rinni olganman. O'shaning uchun mashhurlik deylik pog'ona bu pog'ona kelgan. Aytamanki, jahon chempionatlaridan keyin bir 10 tadan bitta odam tanigan bo'lsa, hozir butun dunyoda har 3 tadan bitta odam taniydi, har qalay. Har qalay emas, o'zi umuman sizni butun dunyo taniydi, Ruslan. Bu bilan faxrlansangiz bo'ladi. Haqiqiy o'zbek o'g'loni deya biz o'zbekistonliklar faxrlanamiz. Qanchadan qancha inson yuribdi. Filmga tushsam, kliplarga tushsam, qo'shiq aytsam tanilarmikanman deb bir toshni ko'tarib dunyoni lol qoldirish bu juda qiyin. Darvoqa, Ruslan, shu o'rinda sizga bir savol. Bugun mana biz o'sha mashhur sportchilarimizni, olimpiada chempionlarini kliplarda tez-tez ko'rishga o'rganib qoldik. Nima uchun Ruslan Nuriddinov hali bu boradagi faoliyatini sinab ko'rmadi? Yo bormi rejada? Klik birortasi taklif qilsa, albatta rejada bo'lardi. Hali taklif bo'lmadimi? Yo'q, takliflar bo'lmagan. Hurmatli rejissyorlar, mana shunaqa bir chempionimiz bor. Nima uchun foydalanmaysiz? Albatta, demak, sizdan yaxshigina bir aktyor sifatida foydalansa bo'ladi, menimcha. Balkim.
Bu yangilik ham bo'ladi qolaversa. Ha, o'zingizda xohish bormi bunga? Sport yulduzi endi esa kino yulduzi. Ruslan, o'zingizda xohish bormi bunga? Ha, albatta sport karyerasini tugatib bo'lgandan keyin balki deylik ko'proq vaqt bo'lganda. Yo'q, sport karyerasini tugatish shart emas. Mana masalan hozir sizga bir rejissyor taklif bilan chiqdi. Xo'p. Deylik, biror bir filmda yo bo'lmasa klipda aynan sportsmen rolini o'ynab beringdi. Rad etasizmi? Tipaj bor. Masalan, tipaj bor. Kameradan qo'rqmayman, to'g'risini aytsam. Sahnani yaxshi ko'raman. Sahnani. Sahnani. Kelish qoldi, xolos, to'g'rimi? Kelish qoldi, faqat endi yog'idan kelish ketsak bo'ldi. Yo'q, to'g'risini aytsam, kuniga 3 ta mashg'ulot olamiz. Haftasiga 16 tagacha mashg'ulot bo'ladi. Demak, shanba kuni ham kunim band. Faqat bittagina yakshanba kunim qolyapti. Yakshanbani balki o'sha ijodiy ishga sarflarmiz. Balkim, lekin dam ham olish kerak odam. Dam olish kerak. O'zi aslida sportchilarimiz qolaversa, mana Ruslan Nuriddinov dam olishga vaqt ajratib turasizmi? Teatr, kinoga bormayman. Uyda dam olish yaxshi ko'raman. Uyda oila davrasiga ham o'tib turaman, Anjonga, jonajon Anjonimga. Ota-onam oldiga. Uyda xordiq chiqarishni yaxshi ko'raman qandoq. Hattoki uy yiqqanimda ham menda xordiq chiqadi. Shu uyimni yaxshi ko'raman, o'zimning divanimni yaxshi ko'raman, o'zimning televizorimni yaxshi ko'raman. Demak, uy yumushlar bilan band bo'lsangiz ham qaysir ma'noda xordiq olasiz. Albatta. Uylanish vaqti kelganligidan dalolat beryapti menimcha bu. Yo'q, hozirgacha o'zim eplab turgan narsa bu sizga yoqmayapti. Biz, demak, olimpiada chempioni, ajoyib bir inson Ruslan Nuriddinov bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Ruslan, aytingchi, og'ir atletikachini ovqatlanish ratsioni qanday bo'lishi kerak? Endi baribir dietologiyadan xabar bo'lish kerak. Birinchidan, chunki biz ham vazn toifasida chiqamiz. Har bittamiz o'z vazn toifasi bor. Deylik, mashg'ulot jarayonlari paytida bizlar o'z vaznimizdan, o'z chiqadigan vaznimizdan ozgina yuqoriroq bo'lishimiz kerak. Deylik, men 105 kg vaznimda chiqadigan bo'lsam, mashg'ulot jarayonida 110-111 kilogacha olishim mumkin. O'z vaznimni ko'tarishim mumkin 110-111 kilogacha, chunki mashg'ulot jarayonida ish ko'proq bo'ladi musobaqaga qaraganda. O'sha nagruzkalarga chidash uchun aynan shu ko'proq vazn yig'ish kerak, albatta. Keyinchalik, deylik, musobaqadan oldin endi baribir o'sha vaznimga qaytarish kerak, 105 kilogramga qaytarish kerak. O'sha payt vazn qaytaramiz. O'shuning uchun dietologiyadan xabarimiz bo'lish kerak. Deylik, men og'ir vazn odamman. Ko'p yesam ham far tez olib ketmayman. Menga mumkin yeyish. O'shaning uchun kechqurun deylik mashg'ulotlardan chiqib, bir osh qumsab qolsangizgina qorin choyxonaga borib. Bo'ladi, buni qilaman. Nega yo'q? Ruslan, mana siz yosh bo'lishingizga qaramasdan olimpiada chempioni darajasiga yetdingiz. Bu juda katta gap. Bu juda katta bir demakki, e'tirof deyishimiz mumkin. Sizni oldingizga ham katta bir mas'uliyatni qo'ygan. Siz avvallari mag'lubiyatga uchrab turgan bo'lsangiz, bundan buyog'iga mag'lubiyat bo'lmasligi kerak sizga. Faqat olg'a, faqat olg'a. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu olimpiada chempionlik sizga qay darajada bir mas'uliyat yuklayapti? Ruschada aytganda, высокая планка deyiladi. O'sha planka qo'yilib bo'lgan. Olimpiadadan uyog'i yo'q, masalan, sportchi uchun. Ha. Uyog'i yo'q, lekin undan pastiga ham hech kim rozi bo'lmaydi. Masalan, o'zim ham bilaman, 236 kilo mumkin emas. Uyog'i mumkin emas. 250 kilo bundan buyog'iga. To'g'risini aytsam, mashg'ulot jarayonida 250 kilo siltab ko'targanman. O'shaning uchun endi musobaqada shu bir niyat, o'sha natijalarni aynan musobaqada qaytalashga niyatlar bor. Juda ham yaxshi. Ruslan aka, o'zi aslida sportchini faoliyatini umri qisqada, deylik 30-35 yoki nari borsa 40. Undan keyin Ruslan Nuriddinovni biz qaysi sohada ko'rishimiz mumkin? Bilmadim, balkim biznes sohasida, balkim san'at sohasida, kinematografiya sohasidadir. Murabbiy sifatidachi Ruslan? Yo'q, to'g'ri. Chunki Ruslan Nuriddinovni shogirdi bo'laman deganlar ko'p. Ko'p. Bilmadim, yo'q, to'g'ri, balkim ko'pdir. Balkim emas, ko'pdir. Lekin o'zimni haligacha necha yil bo'ldiki
murabbiy tasavvur qila olmayman. Nima uchun? Bolalarni to'g'risi yaxshi ko'raman, o'shaning uchun bilmadim. Aynan murabbiylik, balki keyinchalik yosh o'tgan sari, balki o'zimni bolam paydo bo'lgandan keyin sal anaqa qarashlar o'zgaradi. Mashg'ulot qilib, ularni ustidan farzandingiz jahlisi chiqarib o'rib chiqarib o'rgandan keyin o'z-o'zidan o'tadi degan. YouTube murabbiy bo'lib yetishasiz vaqti kerak. Albatta, balki vaqt kerak, lekin hozirchalik o'zimni murabbiy sifatida ko'ra ola bilmayman. Ruslan aka, O'zbekiston milliy terma jamoasi 2018-yilda ham bir qancha yirik turnirlarda qatnashi kutilmoqda, to'g'rimi? Bunga tayyorgarlik qay darajada ketyapti? Tayyorgarlikni boshladik. Hozir mana bizani asosiy bazamiz Chirchiq shahrida. Hozir milliy terma jamoa Chirchiq shahriga yig'ilgan. Bu yil umuman olganda juda ham aynan men uchun orziqib kutilgan yil. Chunki to boshlab O'zbekiston chempionatidan olimpiadagacha hamma medallarni olib bo'lganman. Hammasini oltin olib ko'rganman. Mag'lubiyatni ham olib ko'rganman, lekin vaqt kelib albatta oltinga aylangan bular hammasi. Lekin qandaydir sabablarga ko'ra har doim aynan shu Osiyo o'yinlari musobaqasida hech omadim kelmaydi. Nega? Birinchi Osiyo o'yinlarida 2010-yilda hali yosh edim. 5-chi o'rinni olganman. Mana 2014-yilda Incheon'da, Koreyaning Incheon shahrida bo'lib o'tgan Osiyo o'yinlarida oldin jarohat olib qoldim. Bora olmay qoldim, lekin u payt tayyor edim yutishga. Ammo taqdir taqozosi. Ammo taqdir taqozosi. Mana hozir yana Osiyo o'yinlari bo'ladi. Shu yil orziqib kutyapman shu musobaqani. Men uchun deylik, eng bir muhim musobaqalardan biri bo'lsa kerak. Hozir shu ham ruhan ham jismonan tayyormisiz? Ruhan tayyorman, jismonan hali ishlash kerak. Ishlash kerak. Ishlash kerak. Dam olishlarga chek qo'yish kerak. Dam olishlarga albatta chek qo'yish kerak. Bir yil dam oldim, ta'tilda edim. Hozir endi katta sportga qaytib kelmoqdaman. Qaytib keldim ham. 2018-yil ham omadli kelishiga umid qilib qolamiz. Ana shu ko'zlangan oltin medallar bilan yorug' yuz bilan yurtimizga qaytasiz degan umiddamiz Ruslan aka. Rahmat. Albatta Ruslan, biz sizga ishonamiz va bu ishonchni oqlashingizga ham ishonamiz. Harakat qilamiz. Oldinda sizni g'alaba, g'alaba va faqat g'alaba kutmoqda. Rahmat. Tashrifingizdan juda ham xursandmiz va biz ana shunday aloq kayfiyatda dasturimizni davom ettiramiz. Azizlar, har tong oldimizda ikkita tanlov turadi. Birinchisi to'yib uxlashni davom ettirish va shirin tushlar ko'rish. Ikkinchisi esa o'sha tushni amalga oshirish. Inson biror maqsadga erishish uchun demakki tinimsiz mehnat va harakat talab etiladi. Shunday ekan, hech qachon harakatdan to'xtamang. Aziz yurtdoshlar, ro'parosa bir haftadan keyin juma tongida MTV da ko'rishguncha xayrlashamiz. Sardor, siz ro'parosa bir haftadan keyin juma tongida Shirchoy dasturida muxlislar bilan ko'rishasiz. Men esa seshanba tongida ham ular bilan diydorlashish imkoniga egaman. Unda uzr muxlisa, agar ruxsat bersangiz boshidan yozamiz. Marhamat. Demak, aziz yurtdoshlar, muxlisa bilan seshanba tongiga qadar, men bilan esa juma tongiga qadar siz bilan xayrlashamiz. Endi ko'nglingiz to'ldimi? Ana, bo'lar ekan, Sardor. Shirchoy yorqin lahzalarga boy.